Tataristondagi dronlar hujumida halok bo'lgan 8 nafar O'zbekiston fuqarosining jasadi vatanga olib kelindi. Bu haqida Tashqi ishlar vazirligi matbuot xizmati xabar qilmoqda. Voqea 10 avgust kuni Rossiyaning Tatariston Respublikasi Nijnikamsk shahrida sodir bo'lgan. Dronlar shahardagi bir qator obyektlarga hujum qilgan. Hujum oqibatida Nijnikamskdagi qurilish korxonalaridan birida ishlagan 8 nafar O'zbekiston fuqarosi halok bo'lgan. Yana bir qator yurtdoshlarimiz turli darajada jarohat olib shifoxonalarga yotqizilgan. Prezident topshirig'i bilan hukumat komissiyasi tuzilib, halok bo'lganlarning jasadlarini O'zbekistonga olib kelish, jarohatlanganlarga yordam ko'rsatish va ularning oilalarini qo'llab-quvvatlash choralari ko'rilgan. O'zbekistonning Rossiyadagi elchisi va Qozondagi bosh konsuli ham voqea joyiga borib, mahalliy mutasaddilar bilan muzokaralar olib borgan. 12 avgust kuni esa halok bo'lgan fuqarolarning jasadlari maxsus aviareys orqali O'zbekistonga olib kelindi. Tashqi ishlar vazirligi jabrlangan fuqarolarga yordam ko'rsatish bilan bog'liq barcha masalalar Rossiya tomoni bilan hamkorlikda nazoratga olinganini ma'lum qildi.